qoravoylarga jo'natib qo'yamiz. Nega muhammadlik qilasan? Xuddi o'qiydigandek ko'zing ko'rku. Muhammadlik qilmayapman. Shunaqami? Miyasi aynigan. O'zini oq tanli deb ko'rsatishing qoldi. Nima, oq tanli emassan demoqchimisan? O'tir. Yo, tavba. Hali men oq tanli emasmanmi? Nega vaqtida aytmading? O'z singling yashirsa-ya. O'tir, o'yli. Ya xudoyim, endi hammasi o'zgardi. Suzishga qatnashmayman. Klubdagi bolalar nima deydi? Men oqmasmanmi? Qo'rqibam siz o'zimaya, xudoyim. Siz o'zim. Singilcham, to'g'ri aytsan. Xudoyim, menga sabr. Dadam biladilarmi? Qo'y yog'idan chaplab qo'ying. Hoy, o'llaring qarib qo'yilmaganlar. Nima sanlarni erolarmidi shu yoshda? Oyjon, doktor bolani oyog'i eksobrazni bo'lganiga massaj olmasanglar bo'lmaydi degan. Bor keling, yudmi. Voy, hay kelin, massajli yurib mashinda qildingiz odamni. To'rtta bola tug'ib massajsiz katta qilman a? Yo'q, Hoshimjonning etveti qishiq ekanmi? Ana, qo'y yog'idan chaplab-chaplab qo'ying, yaxshi bo'lib qoladi. Xo'p. Voy, xudoyim. Nima bo'ldi, oyjon? Ha, nima bo'ldi, oyi? Nima bo'ldi? Dard bo'ldi, balo bo'ldi. Ko'rmayapsanmi, belim ushab qoldi. Men senga necha marta aytganman, oyi? Doktorga boring, massaj oling, hijom oling deganman. Ha, etmay ol. Xotining etsa, opchilab olib doktorga borasan, ha? Oningni bir marta ko'rsatmaysan. Men o'g'il emas, xotin quli tuqqanman. Oy, belim. Qo'zo boraman sizga. Men yaqin ko'mash, ana aytgan klinikaga qatta edi. Sahimiyat degan klinika, Sergelida. Yuring boramiz, oyjon. O'zim yuraman. Sizga invalidmanmi? Shiyomi maqtagan joyingiz? Ha, shiyo oyjon, yuring kiramiz. Qo'yog'idan chaplab qoling qizim. Ay, master, tuzumsan? Master, 15 yilga yoshardim o'rta. Hozir ana giyohli bochkasiga tushdim. Endi massaj olaman. Keyin hijom olaman. Ay, balamsar, sekinroq uch qo'ling qatto. O'zingizlar mo'tlashib qolgan qarib. Voy o'rta, bu yerda detski massaji bor ekan, gidrovannasi bor ekan, keyin mo'jizulikdan ham bor ekan. Voy o'rtog'imizni g'azalashib zuluk deymiz qizim, hayron bo'lmang. Voy kelinim, Sahimetga boringlar oyjon, salomatsiz qilman qara. Bog'liroq kelsam bo'lmasmidi? Sen ham kelib massajdan olgin, chalpay qovarishar ekan. Bo'pti, navaralaringni ham olib kel, gaplashamiz, tinch bo'l. Oyjon? Ha? Shu bahonada bolani ham massaj qildirib yuboring. Mayli, qildiring. Ay kelib, qo'y yog'idan chaplab buqalasin. Rostdan ham sasirmidim. Yangi yil oldi spiska qilamiz. Ro'zg'orda nima tugagan? Eting kelin. Bir qop kartoshka, bir qop un, piyoz. Parashok tugab qolgan oyjon. Sredstva ham olishingiz kerak. Yaqinda olib berdimi? Nima balo, sredstvani ichyapsizmi? Donalab olib beryapsiz deb oyjon, shuning uchun tez tugab qolyapti. Perlux Deluxe'dan zakaz qilaylik. Uyga keladi. Mazza qilib ishlatamiz, ham sifatli, ham arzon. Xo'p, bozorda sotadimi Perlux Deluxe'dan? Voy, Instagramdan zakaz qilaman, oyjon. Ha, mayli, zakaz qiling. Wow. Voy, bu past qaynanamga qattan quyosh chiqdi, bilmayman. Lekin umrimda birinchi marta oyjonni yomon ham yosh ko'rib ketyapman. Hay, kelin. Perlux Deluxe bilan hammamimiz yaltillab ketdi, oyjon. Kelinimiz ko'rsa, uchga urilib qoptimi? Voqliroq Perlux Deluxe'dan olsam bo'lar ekan. Tavba qildim. Yazimizni qarang, oyjon. Sizni yuzingizdek nur taralyapti. Ha, taralmayursin. Voqliroq taralmabdi deysiz nur. Oyjon, nima ovqat qiling? Mosh kichira qiling. Ha, bo'ladi. To'xtang kelin. Buncha shirin hid kelyapti sizdan. A, kiyimlarimni Perlux kapsulasida yuvamanda. Shuncha shirin hid kelyapti. Wow. O'zim ham yetuvdim-a, oldin sasib yurardingiz. Endi shunda yuving kiyimlaringizni, xo? Iloji bo'lsa shu kapsulada cho'miling. Chamde, sasimaganmi? Yo, sasirmidi. Hoshimjon aka. Sarpo kiyamish. Hay kelin, kiyining. Sarpo siluetga borib kelamiz. Voy, oyjon, rostdanmi? Ishlamang, sizga emas. O'zingizga sarpo olamiz. Siz maniken bo'lib berasiz. Mani sarpomni bozordan arzon materialga qilgan. Bu xonimchaga siluetdanmish. Toshkentda shundoq sarpo siluet do'koni o'zi bor ekan, biz bilmay yurgan ekanmiz, qarang. Oyjon, yarashibdimi? Voy! Rossa yarashsa kerak-a o'zingizga. Hay, o'zim bir kerak. Alishtiring. Oyjon, qani? Rangimga tushdimi? Yo'q. Sizni rangingiz juda beo'xshovdi, kelin. Lekin o'zingiz oppoqqina juda yarashadi-de. Keyingisini kiying. Oyjon! Yo'l xizar.
O'siniz buni kiysa, yonib ketsa kerak. Oyjon, zo'ra? Ha, yaxshi. Hay qizim, sizlarda bunda chegirma bormi? Albatta, bizda 10-11, 12 dekabr kunlari do'konimizda 50% chegirma bo'lyapti. Va bu kupon sizga sovg'a. Yanvar oyida ikkita ko'ynagimizdan bittasi 50% chegirma bo'ladi. Vau. Wow. Qanday yaxshi, hay o'zim o'rgilisilardan. Bering unda narsalar. Voy, bismillah. Oyjon, mana shu o'zimga rassa yoqib qoldi-de. Menga ham hatto bitta dona olib bering. Ey, jasuqsiz-de kelin. O'zi pulim kam. Jekigiz kelayotgan bo'lsa, ana eting. Otangiz jo'mbaydan boshqatdan to'y qilib bersin. Sabrli. Bu o'sinchim hali kemasdan Oyjonni qo'liga olibdi-ku. Jo'mbaydining qizi ham ana oiladan emas. Hali kevagi g'ajima. Putinni qizi. Amazing. Kiman tegmoqchi bo'lgan bola qanaqa bo'lishi kerak? Toshkentda yashagan bo'lishi kerak, boy bo'lishi kerak, shaharni qoq markazida uyi bo'lishi kerak, ikkitadan uchtadan mashinasi bo'lishi kerak. Menga nimaki etsam o'shani olib berishi kerak. Voy, unaqa er bo'lsa o'zim ham tev olardim, bolam. Voy, sani bu gapingdan keyin er oladimi ya? Voy, hozirgi qizlarga hayronman, tovba. Ertalaydi-ya. Talablaring boshingdan qolsin. Hozir bitta erkakka 8 ta qiz to'g'ri kelyapti. Er chiqqaniga shukur qilib deyib ketaver. Tovba, bizda er tanlash ham bilmaymiz. Uydilarimiz tezan shunga tushsa, hopti tev keturgan ekanmiz, ey. Uy joy, mashina, pul odamni baxtli qilganda qo'shnim Shahlo 40 ga kirmasdan o'lib ketmasdi. Voy qizlarim, unda bo'lsin, bunda bo'lsin deb er so'ramasdan insofli, iymonli erkak bo'lsin deb so'ramaysanlarmi ya? Ey, sallay meni odo qildilar. Hopti, hamming baxtli bo'l. Sevar, qalaysan jonkam? Yaxshilab olding? Bo'ldimi, arazingdan tushdingmi? Nargi nomerimni cho'rniga tiqib qo'yibsan. Olib qo'y cho'rningdan. Bo'ldi, narazi yurmagin. Sana sevgilimdan rashq qilib suv ko'raman de jonim. Bilasan, sana qattiq sevaman. Sevara degan ismni eshitsam, mana shu yuraklarim dukullab ketadi de boru. Onasi nemsin shu ishqingda odamni kompot qilib qo'ydingmi? Kechasi ko'zga uyqu kelmayapti desan o'yla. Tachna nimadir qilib qo'ygansan de boru mani. Bo'pti, mana qara, nima yeging kelyapti, et. Uyingga dastavka qo'raman jonkam. Qarochi hozir ishga ketaman de Sevar. Ishdan chiqib oldinga o'taman. Tayyorlanib tur. Taka chakki joyga boraman sana. Sevaman jonim. Shahnoz, qalaysan jonkam? Tinchmisan, nima gap? Qarochi lamatsa qilish yig'ishtirganda, bilasanmi, maydalashni yoqtirmayman. Sevasan-u meni jonkam? Ne tamomisan? Ko'zlaring chiroyli deb bilasanmi o'zingni? Yo, men tushunmayman-da. Qachongacha bekitmoqchisan meni sevishingni? Qo'rqma, Luboyga javob. Men turmayman yoningda. Xolasang adem bilan gaplashaman. Men sevgisi uchun kurashadigan shohruxxon bo'lib ketaman, boru. Ishqingda odamni kompot qilib qo'ydingmi, Shahnoz? Takoy lo'qki yuzingdan uf borardim. Jonim bilasan de jonim. Ana sepa degan priyatni atirgan odamni bor, mast qilib qo'yadi-da boru. Qo'rqma, qarochi, men borman yoningda. Nima yeging kelyapti, qatga borging kelyapti, et menga xo'pmi? Lubboy narsa yeyibsan de jonim. O'zingni ehtiyot qil, kasal bo'lib qolmagin. Sen menga hali ko'p kerakisan. Sevaman seni. Jonka. Maftunaga uylanasan. Gap tamom, assalom. Uylanmayman, oyi. Uylanasan. Uylanmayman. Uylanasan. Uylanmayman. Baribir uylanasan. Uylanmayman. Tegmayman, mamam. Ey, var oğlum. Hech kim yo'q. Uylanmayman. Tegmayman. Tujhe dekha to ye jana sanam. प्यार होता है दीवाना सनम ko'zlaringga boqdim kuchi kuchi hota hai sen tomon chopdim kuchi kuchi hota hai तुझे देखा तो ये जाना सनम प्यार होता है दीवाना सनम तुझे देखा तो ये जाना सनम प्यार होता है दीवाना सनम अब यहां से कहां जाएं हम तेरी बाहों में मर जाएं हम Take me man
Ulamayman. Shunaqa qaynanaga uchrab qolsang bormi? Labim botqizmas. Botqiz labga qilinmaydi. Labga filler qilinadi. Xarrib. Ismim Sadisha. Turmushga chiqqanmisiz? Yo'q. Yuzingizdan opvasam chi? Ну ладно, всем сладких снов, мам, ухолашим керек. Так что молилась, я не скоро мой. Ой, шарбатсан, не чихтись. Улами йотым мэн диген изге, сыгы ока топ чихудым. Шнаха мазам, у мекет ватты. Майли, мэн чика коли уйге. Евали, Захар изге. Ой, рахмат, тоба кылдым. Саксы эрге тейп чихым, кыз бола мандым. Бутун халкы айда варды е. Sizlarni ham keliningizlar ashula aytib ish qiladimi? Hay, chali, chalo. Oy, ojon, ha bitta kirib 2 soat yuvadimi? Nima balosiz, onangiz Hindistonda tuqqanmi? Ha, kim yo'lsin? Ish vaqti tayyor turadi, Ilhom ham. Eting qistirsin. Anita ishla qalash yotibdi. Master, tuzumisan? Ay, hano, sovchiligi borib keldim Barno bilan. Borsam, o'g'lingiz o'qiganmi deydi. Yo, o'g'lim o'qigan dedim. Yo, uzr, biz qizimizni o'qiganga beramiz deydi. Nima, o'qiganniki tilladanmi dedim. Habbobi opa sizlarga bera olmaymiz deydi. Demay aytdim. Mana qarang sen jonim, Xudoyim xotin bola chaqa rizqini erkak kishiga shunday yetkazib qo'yadi. O'qigan o'qimaganiga qaramaydi. Peshonasiga bersin. Qizingiz och qolmasa bo'ldimi dedim. To'g'ri, men bolamni sharoitim bo'lmay o'qita olmaganman, lekin yaxshi tarbiya berganman dedim. Desam, ha, deydi Ulukos. Ja ko'zi katta turqsov xotin ekan onasi. Voy, oxirida yomon asabimi bizdi. Endi opa, hamma teng-tengi bilan deydi. Voy, shunaqa yuragimga og'ir botdi, master.
Menem şunda koyamamı, babladım. Eğrini başıda çoçu yok eken, kel başı eken de. Eğer esinim, şu eğriz kaçan ahir yemekte taras atma geleneyem. İslam'ı gereği dedim. Mali sabır ile selamet bol ile amin Allah'a ekberdi. Çıkıp vardım. Sokuşsayam, uğraşsayam, analarımızı umur uzağa basın. Umur ki başla değil ama bana. Menem sürekli yardım verim. Yo, ya siz damal olayım? Ay ne gidem olama ha kızım? Kesin ki gidemez işim. Kili, letten haberim enge. Oynanın gitti yüzüm silene. Başlandı. Mamını karama ya mamını. İki haftadan beri artırma geldim. Malam gibi yaşamaydım. Malam ki, kekini tadına yürüdüm. Vay ben odam kılamadım bu lan, odam kılamadım ben. Bu şikayet ne çıkından beri artırmadın? Çay yeri kurduyum mu? He kız bu mi yol? Bu ne kadar sana var mı? İyi amiydi çünkü mü? Artmam şikayet. Hayo bana hala deneyini bu mu? Ha tekim tamamı tekim tamamı. Ağlamam hala deneyini. Bu ne kadar yeri versen? Sana elin var mı? Kut dengi tepe. Çıkın da sana kümdeyim mi? Dadala tez. Toyiga boramish. Hay kelin, tayyorgarligingizni ko'ring. Bugun Nodira Poqiz kelin tushiribdi. Toyiga boraman. Rostami oyijon? Faqat soat 5 ga tayyor bo'ling. Sizni 15 soat kutmay, tushundingizmi? Xo'p oyijon, salonga boraman. Endi ko'ylagimni kiyaman. Voy, soat 6 bo'ldi-ya. 5 ga tayyor bo'lgin deganman. Ey, imillab yo'l. Hay, tugadimi qosoningiz kelin? Bo'p qoldim oyijon. Soat 8 bo'ldi. Ha, to'yga obarman degan tillarimga chechak chiqsin. O'lib ket. Ketdim. Vay. Oyjon, men tayyorman. Ketdim. Hay. To'y tugab, uyga kelib 4 marta tualetga ham kirib chiqdim, kelin. Men unda nimaga 500 ming makiyaj prichoska qildirdim. Unda bugun basharingiz yuvmasdan uxlang. Eh, tug'mas kelinim ha. Ana qo'shnimiz Masturani kelini 3 yilda 5 ta bola tug'di. 3 ta tug'di oyi. Endi nima farqi bor? Zato tug'dimi? U seni xotiningni ketini poylasam, chumchuq ham tug'olmaydi. Turishingni qara bolam. Kimlar qizini bermaydi ya senga? Men senga necha marta aytdim? Javobini ber, hayda vor shu xotiningni deb. Ey xotin chalish. Mana orzu qovas bilan nevara baqqim keladi. Yorim ketaman dedi. Assalomu alaykum oyijon. Ana keldi Malikai Turamdot. Nima dedi doktor? Ana ko'rdingmi? Sanda ayib yo'q bolam. Sanda ayib yo'q. Voy oyijon, yaxshi keldingizmi?
Yaxshi. Bering qo'lingizni. Oling qo'lingizni shartamas. Qattan kelos oyi? Qattan kelardim. Mo'juda kelin keliniga besho oldi. Kamiga bir uy xotinlar, va siz qachon nevarali bo'lasiz deydi, asabim o'ynab. Va kamiga so'zga sop qo'yganiga o'lamanmi tog'aramga? Yaxshi niyat qilib sop qo'yibdilar-da, bizaga ham Alloh berib qolar. Bo'ldi, qarochi bola boqib olamiz. Mana ajrashadigan xotinim yo'q. Vau. Qiliq qilmay o'tir bir-biringa. Ja ersaksiz-da, kelin. Zarilimida shu kelinga bola boqib olib, boshqasiga uylantirganimda bu paytgacha 8 tasini tug'ib berardi senga. Jo'mbaydinning qizi tilladan shakilli. Voy, nima bo'ldi xotiningga? Voy, ish qilib yengillik bo'lsin. Voy, xudoyim. Jonim bolam quloq solgi alla shina alla tingilib asta yaqob qolgi Uf, aralashmasa de. Yorga ken yo'l bog'losang. Yalla jonim yallayi. Tashlab ketaman dedi yo, aram jonim yalla. Ay, kela, qani ovozingiz bemaza de. Bu ashular bunaqa etmaydi. Qanaqa etiladi oyijon? Mana mamin do aytadi buni. Yorga ken yo'l bog'losang. Yalla jonim Tashlab ketaman dedi yo, avram jonim yalla. Wow. Zo'r etdingiz oyijon? Bilaman zo'rligimni. Qaytaring shu joyini. Tashlab ketaman dedi yo, avram jonim yalla. Yalla. Erkalikda kelin. Yalla. Qili. Tuzu. Ovozi ham o'ziga o'xshab bemaza. Turqin qursin. Sizlarni ham qaynanaylar. Hamma ishilarga burnini suqib turaveradimi? Umida, qalaysan? Tinchmisan? Uydagilaring yaxshimi? Qarochi, anchadan beri senga bitta gap aytolmayapman. Cho'zib yurgim kelmayapti. Bilasan, maydalashni yoqtirmayman. Sevaman seni, Umida. Bilaman, sen ham menga befarqmassan. Xolasang, ko'rishib gaplashib olamiz. Umida deganda shu yurak titrab ketyapti bor. Hamma joyi dukullatib tashlading-ku, jonkam. Muhabbat bog'ida sayr qilib tashlaydimi unda? Atak bizni sevishib yorsa, bizani sevgimizdan roman yozib yorishadi, bilasan? Vau. Qoshimjon va Umida. Yarashini ko'rsam, prosta sevmani. Bo'pti qolganini ko'rishganda aytaman. O'zingni ehtiyot qil, Umida. Sevaman seni. Uy oberamish. Madi, aziz ipoteka xizmatidan o'ziga uy oldi. Xolasang, senga oberaman, jonim, muammo yo'q. Filiali tiqilib ketgan, lubo bittasiga boramiz, bitta pasport berasan. E, onasini emsin, xolasang 10 yil, xolasang 15 yil. Tanlagan uyingni oberishadi. Tanlamasang o'zlari tanlab berishadi. Oyma-oy 15 yil o'zim shaqlatib to'lab boraman, jonim. Sana uy aylansin, jonimni so'ragin, Madi. Hech qanaqa ish joyi ham so'ramaydi, shon. Ipoteka xizmatida og'aynlarim ishlaydi-yu. Bir deganda, jonim. Kimlar gaplashmoqsiz? Og'aynim bilan gaplashyapman. Nima edi? Og'ayningizga ipoteka xizmatidan uy bermoqchimisiz? Aldamang. To'ningni ko'tarma menga. Bashiringni bizib qo'yma hozir. Voy ha? Nima o'ylamasiz? Ketaman. Qayerga ketasiz? Voy, o'chiring chakagingizni qo'ni qo'shlay, ishsa nima deydi, kelin? Nima bo'ldi? O'g'lingiz o'ynashiga ipoteka xizmatidan uy beribdi. Uy beribdi? Voy, jipaq. Nima o'yinga solib qo'ysin? Baqirma. O'zi ko'tinglar tomayapsan.
bibliotekada uyab beradiganmi qoldingmi? Ja, puling ko'payib ketgan bo'lsa, ana ammenga olib ber, xonangga olib ber, tog'ingga olib ber, qotirkanlar. Bo'ldi, samini ajrashaman, xit qo'rding. Ajrashasan? Nani ajrashasan? Men tuya kaman, qani bundan boshqasiga uylanib ko'rchi? Shu uydan ketsam qutulasizlarmi? Ket, yo'qol, dab bo'l. Bergan sutlarimga rozi emasman. Voy yuragim. Voy. Voy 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 yuragim. Voy, kelin dorim olib keling. Voy voy voy. Hozir o'lib qolaman, yuragim shib qoldi-ya. Voy oyi, nima bo'ldi sizga oyi? Hozir doktor chaqiraman. Bor dori olib kelsan ham. Qingiz sani. Hozir ajon. Voy. Yuragi chap tarafda edi-yu. Uf, bularni deb aktrisa bo'lib ketdim. Oyi. Voy. Voy voy. Suv ichib oling. Uylanasan-a, uylanasan. Hay Hoshimjon, tur ketdi bola. Qayoqqa? Voy. Bahor uyining saloniga. Kelinga kelin ko'yni tanlaymiz. Men bormayman, o'zingiz borib kelavering. Yoqmayapti shu topgan qizingiz, oyi xunuv ekan. Hay. Jon degan shu qizsanga erga tegayotganiga qotirkanlar. Men senga necha marta aytdim, men bu Gitlerni mo'ylovini olib tashagin deb. Ha, oyi, krasavchik bo'laman-u. Qizlik kamput bo'ladi-yu, ko'rsin. Sevgan qizimni olib bermadingiz-da, oyi. Olib bermayman u tasqarani senga. Bormayman. Tur gap qaytarmasdan, hozir borsam mo'ylovingni uzib olaman. Xo'p, oyi, baqirmang, xo'p. Bo'ldimi, oyi? Voy, shoshmay tur, buncha besabrsan. Hay, bo'ldingizmi, kelin poshsha? Wow. Oh my god. Como no pude darme cuenta que ellos tan solo es prohibidos, que hay pecados compartidos, que tú estás tan cerca. Yo al hazar. Voy más tan nur chakna día. Voy a rasgar en la cara. Yu mozingni, so'liging yoqmi yu? Afandining gapi to'g'ri. Hamma sirning kaliti kalla. Bu dunyoda. Xolajon, to'y qachon? Hay, keyingi oyda qizim to'y. Anu, oyi, shu to'yni keyingi haftalarga qo'yarsa bo'lmaydimi? Ha, yoqmay qolsin. Yuragingizdan urdimi? Hay, qizim. Sizlarni kelin saloniyla jazor ekan-da. Uylanmayman deyotganlar ham uylangiz kelib ketarkan. Voy. Kelin yordamlashib boraman. Hay, ja, uylanmayman deb lamatsa qilyotuvdi. To'ydan keyin xotin quli bo'ladi shekilli. Yul, Jon Baydenni kiyo. O'zini dunyosida yashaydiganlar haqida. Ha, ko'rnama kelinim ha. Voy ha, kelin, nima qilyapsiz? Supurvonmi oyijon? Voy, o'zim o'rgilib ketdingiz-da. Tashang supurgini, o'zim supurib qo'yaman. Yo'q, o'zim supuraman. Ko'p gapirmay, tashang, boring siz kirib dam olavering. Xo'p bo'ladi oyijon. Voy, xo'p bo'ladi oyijon deb jonim oladi de mana bu ko'kla kelinim. Voy, assalom mani. Voy kelin jonim ey. Voy nima qilyapsiz? Ovqat qilyapman. Qo'ying shu ovqatni o'zim qilib qo'yaman. Og'ir oyoq bo'lsangiz. Esa namona varama bag'rimga bosib oling.
Boring kirin dam oling. O'zim qilaman ovqatni ham. Keling. Wow. Hay qizim, bola yig'lab qoldi. Tashing dazmolni, o'zim qilib qo'yaman. Tez bolaga qaring. Hoye. Assalomu alaykum, yaxshi o'tiribsizlarmi? Qayinam ertalabdan jirtillab olib bozorga ketgan. Voy, adasi yaxshi o'tiribsizmi? Keliningizga bozordan ko'ynoq olib, shunda tashab chiqing, hozir tushaman. Keyin ovqatingizni beraman, adasi, xo'p? Yomon aktrisa deya oyi shu qayinam. Kecha ko'ziga termiltiribdi hammani. Oy belim, voy davlangam deb. Olsa olmadı deyişi o sasu kempir. Kutulardım. Vay John Biden'ın kızı. Su ilanı yok bu. Yip koydum, yip koydum. Vay bu kelinlerge yakşı bu senem yaman ekensin. Yaman bu senem yaman ekensin. Endi sen tas karanı. Onu da tuh senem oğlum bilen yaşatmayayım ben. Şaş mı durgin sen? Hindiston seriallari. Endi o'zbek seriallari. Jonim. Tamam qilasiz-ku. Tamam bo'lmay. Yoqmadimmi? Yoqding. Meni kimligini bilasam? Bilaman. Bilganim uchun shunaqa kiyinib oldim. Hamma narsani oyog'ing ostiga qo'yaman. Butun dunyo nima xolasang muhayyo qilaman. Bahrom bir shart emas. Bu dunyoda hammaning huzur halovatda yashashga haqqi bor. Xo'p, jonim. Siz nima desiz shu? Sozlamoq ersang gapingni burkama pardoz bilan. Kelsa kim qovshingga boqqin e'tibor e'zoz. Cismi canin birle tinglene Dost yarlene suhbetin Cismi canin birle tinglene Dost yarlene suhbetin İnsan insan dur hemişe Ham fikir ham roz bilan ilhom kelib qoldi.